Endi aniq integral mavzusu bilan tanishamiz. Bizga biror fx funksiya berilgan bo'lsa, y teng fx a b oralig'ida. Bu funksiyaning boshlang'ich biror boshlang'ich funksiyasi fx bo'lsin, katta fx. Bu holda fx funksiyaning a b kesimadagi aniq integrali deb quyidagi songa aytamiz. f b ya'ni boshlang'ich funksiyaning b nuqtadagi qiymati minus f a boshlang'ich funksiyaning a dagi qiymati. Demak mana bu ayirmaga fx funksiyaning a b kesimadagi aniq integrali deb yuritiladi. Va quyidagicha belgilanadi. Integral a dan b gacha fx dx. Mana bunday belgilanadi. Demak integral a dan b gacha fx dx teng fb minus fa. Bu Newton-Leibniz formulasi deb yuritiladi. Endi biz aniq integralni hisoblashga doir misollar ko'rib chiqamiz. Mana bu formuladan foydalanamiz. Masalan, birinchi misol. Integral 1'dan 4 gacha x kvadrat dx. Xo'p, yuqorida aytib o'tdik. Demak, birinchi qilinadigan ish nimadan iborat? Birinchi qilinadigan ish fx funksiyaning boshlang'ich funksiyasini topamiz. X kvadratning, ya'ni bir aniq mas integralni hisoblaymiz. X kvadratning boshlang'ich funksiyasi x kub taqsim 3. Endi 1'dan 4 gacha 1 va 4 sonlarini mana quyidagicha yozamiz. 1, 4. Bu degani birinchi 4 ni qo'yamiz x ning o'rniga. 4 ning kubi taqsim 3 minus endi x ning o'rniga 1 ni qo'yamiz. 1 ning kubi taqsim 3. Ya'ni biz mana bu ifodani hisobladik bu yerda. Mana boshlang'ich funksiyani topdik. X ning o'rniga b ni qo'yishimiz kerak edi. Mana x ning o'rniga 4 ni qo'ydik. Bizda b ning o'rnida 4 turibdi. 4 ni olib kelib qo'ydik mana. Minus minus endi x ning o'rniga a ni qo'yishimiz kerak. X ning o'rniga endi 1 ni qo'yishimiz kerak. Biz qarayotgan holimizda a 1 ga teng, b 4 ga teng. Endi mana bu ayirmani hisoblab qo'yish qoldi xolos. Bu ham teng 4 ning kubi 64 minus 1 umumiy maxraj 3 bo'ladi. 63 taqsim 3 teng 21. Shunday qilib, mana bu aniq integral, integral 1'dan 4 gacha x kvadrat dx 21 ga teng ekan. Aniq integral qiymati son bo'ladi, qandaydir son chiqadi. Keyingi misolga o'tamiz, ikkinchi misol. Integral minus 2'dan 2 gacha x kub dx. X kubni boshlang'ich funksiyasini topamiz. X darajasi 4 taqsim 4 minus 2'dan 2 gacha teng x ning o'rniga 2 qo'yamiz. 2 ning 4-chi darajasi bo'lib 4 minus yani x ning o'rniga minus 2 qo'yamiz. Minus 2 ning 4-chi darajasi. Taqsim 4. Endi buni hisoblab qo'yamiz. Bu 16. Minus, minus 2 ning 4-chi darajasi ham 16. 16 minus 16 0. 4 ga bo'lsak 0 chiqadi. Demak, mana bu ikkinchi integralning qiymati 0 ga teng ekan. Uchinchi misolga o'tamiz. Teng sinus x ning boshlang'ich funksiyasi minus kosinus x 0 dan pi gacha teng. Endi x ning o'rniga pi ni yozamiz. Minus kosinus pi minus endi x ning o'rniga 0 yozamiz. Minus kosinus 0 teng kosinus pi minus 1 ga teng. Minus minus plus bo'ladi. 1 minus kosinus 0 1 ga teng. Minus ga minus plus bo'ladi. Demak yana plus 1. Demak 2 chiqadi. Shunday qilib mana bu integral integralning qiymati 2 ga teng ekan. 4-chi misol.
Teng. Dx, bir taksim x'ni integralı berdi. Logaritm x, bizge malum. Bunun integral logaritm x, 1'dan y'ye geçe. Teng. X'ni oranına y'ye yazamız. Logaritm y, minus. Endi x'ni oranına 1 yazamız. Logaritm 1. Logaritm 1 0 geteyim. Logaritm y ise 1 geteyim. Yani 1 minus 0, 1. Şunu da yakalıp, 4. integralinin cevabı 1 geteyim iken.